blogerlik faoliyati. Sizlar esingizlarda bormi yo'qmi bilmayman. 3 oy 4 oy oldinroq bir jonli efirda aytgan edim men. Blogerlik faoliyati, jurnalistik surishtiruv faoliyati, murojaatchilarning murojaatlarini ijtimoiy tarmoqlarga olib chiqish faoliyatini O'zbekistonda qonuniy asosini ishlab chiqish kerak. Kim nima desa chiqib olib men jurnalistik surishtiruv qilyapman deyaverishligi to'g'ri emas. Masalan, advokatlarning litsenziyasi, akkreditatsiyadan o'tkaziladimi? Jurnalistlarni jurnalistik surishtiruv olib borishligi uchun alohida akkreditatsiyadan o'tkazish kerak. Ular pullik muomala qilishyapti. Murojaatchidan pul olyapti. Bu olayotgan pulini solig'i haqqa ketyapti. Buni hisobini qilish kerak deb aytgan edim oldinroq. Hozir bu masala ko'p boshqa joylarda ham ko'tarilyapti. Shaxsan shu ommaviy axborot vositalari mavzusida mas'ul bo'lgan shaxslarga shu masalani yana bir ko'tarish kerakmikin degan taklifim bor. Nimaga desa, chunki mana ko'ryapsiz hozir antikorrupsiya degan bitta to'da guruh ochib olib, bizga murojaatchilar murojaat qilyapti qilib, ana bu gemoroyini kuchanib gapiradigan 3-4 ta odamni o'sha joyga jamlab olib, odamlarning ustidan pul ishlashyapti. Murojaatchini bergan puliga ko'ra tarafini olib berishyapti. Agar murojaatchi eriga xiyonat qilgan xoin bo'lsa ham uni to'maris deb berishyapti. To'maris deb berishyapti. Bu dahshat do'stlar. Aytib o'tib ketaveradigan narsa emas bu. Bunga jamiyatda qonun yo'l qo'yib bermaslik kerak. Bir paytlar bir odam bor edi, qamalib ham ketdi u. Ofis ochib olib, oldiga konstitutsiya, jinoyat kodeksini qo'yib olib, murojaatchilarni chaqirib, ularga qonuniy dars berishni boshladi. Chaqiradi-da, va unga bundoq qilasan, mana konstitutsiyada mana modda bor, jinoyat kodeksida mana modda bor deb uni ichki ishlarga, tergov surishtiruv harakatlariga qarshi provokatsiya qilishni boshladi. Bu odam qamalib ketdi. Keyin bu yoqda turgan odamlar o'zini muammosini yana 2-3 baravarga ko'paytirib oldi, qonunsiz harakat qilib. Nimaga desa, ana advokaturadan yuridik maslahat berayotgan odamni yuridik ma'lumoti yo'q edi. Umuman ma'lumoti yo'q edi. Haqqi yo'q. Aytishi mumkin, lekin uni yuridik ma'lumoti bor odam tahlil qilib beradi. O'zidan o'zi bo'lmaydi-ki. Bismillah. Xuddi shuni singari. Jurnalistik surishtiruv qilyapman deb har qanday qichqirgan, yo'talgan, ichiga dam urib olib baqirayotgan odamlarga eshigini katta ochib qo'ymaslik kerak. Ular jamiyatni parokanda qilib tashashadi. 3-4 so'm pul uchun har qanaqa narsaga tayyor ular. Bir tomonlama yorib tushadi, bo'ldi. Pulni olgandan keyin men bilmadim deb turishaveradi. Ko'ryapmiz mana ijtimoiy tarmoqlarda bir tomonlama jurnalistik surishtiruv nomi bilan material qilib qo'yishgan ijtimoiy tarmoqqa, ikkinchi tomon kelib pul taklif qilsa, o'sha pulni olib, o'sha videoni olib tashashgan yoki olib tashash uchun pul talab qilishgan. Natijada qamalyapti, ko'ryapsizlar qanchasi. Shu narsalarni oldini olish kerak. Buni qonuniy asosini ishlab chiqish kerak. Bu yerda yuridik tomondan, siyosiy tomondan va jurnalistik ma'lumoti bor va mutasaddi bo'lgan tashkilotlar o'tirib bu masalada asosiy qonunlarni ishlab chiqish kerak. Biz konstitutsiya asoslariga suyangan holda. Ana o'shanda keyin puchagi puchakka, saraga sarakka ajraladi. Kim jurnalistik surishtiruv qila oladi? Xohlagan tashkilotga, xohlagan davlat idorasiga ishing tepib kirib ketavermaydi. Tasavvur qilyapsizlarmi? Ekspertiza tashkilotiga, ekspertiza qiladigan tashkilotga borib turib, katta xolangni uyda o'tiribsanmi deyapti.
Bu o'ta xavfli. Bu o'ta xavfli harakat bu. Ekspertiza qiladigan joy. Bu yerda kimnidir qonida qanaqadir modda chiqdi, sifilist bo'ldi misol uchun, kimnidir o'ldirgan, qaysidir o'ligini yorish kerak. Bu joyga borib turib sen bunga javob ber deyishga haqqi yo'q hech kimni. U qonunlarni tushunmaydi, savol berayotgan anu Gemaroy. Tushunmaydi uni. Menga javob ber, qanaqa narsada keldi? Bunaqangi shantaj bilan, bunaqangi shallaqlik bilan o'zini gapini o'tkazishga harakat qilib ekspertiza tashkilotiga eshikni tepib kiraverishlikka hech kimning haqqi yo'q. Buni nazorat qilish kerak. Xo'p, mana Furqat tumanida bo'lgan hodisalar bo'yicha sudda qatnashib, suddan chiqqandan keyin men safarda men hozir ba'zi sud hodisalari, sudda bo'lgan voqealar to'g'risida gapirib chiqqan edim. Sudda ishtirok etgan o'sha Furqat tumanidagi direktor va uni tarafini olib yurgan o'sha ba'zi bir blogerlar jiddiy shaklda jazavaga tushishyapti yana. Nimaga? Sodda oddiy gap. Bu ham o'sha yuqorida aytib kelayotgan gapimni mantiqiy bog'lanadigan joyi shu. Butun boshli xalqni direktor ayolni soliqchi bilan birga birinchi etajdan sudrab ikkinchi etajga olib chiqib, kiyimlarini yirtib, yechintirib videoga olishgan ekan. Eyvoh deb axborot tarqatishgan edi. Va bu axborotni tarqalgan paytidan to haqiqiy video chiqib ketgunga qadar men umuman aralashmadim. Ichki ishlarni ishi va menga qiziq emas bo'lgan hodisa. Kun.uz bu voqea to'g'risida nechta ham video chiqargan. Videolari 2 million, 3 million prosmotr bo'lgan. Hammasini hisoblasa 10 millionga yaqin prosmotr bo'lgan. Va o'sha videolarda asosiy fon, asosiy mavzu maktab direktori bo'lgan bechora ayolni ichki ishlar xodimlari 9 tasi soliqchini uyiga bostirib borib, urib, kiyimlarini yirtib, yechintirib, ular zino qilyapkan degan holda videoga olib tarqatdi degan mavzu bo'lgan. Butun xalq shunaqa deb tushungan va shuni urg'u berishgan. Sirojiddin media shunga urg'u bergan. Ko'ringlar videolarni. Ko'ringlar. Yechintirilgan sizsiz-ku deb intervyuda ochiq aytayapti. Mana yechintirishdi buni deyishyapti. Keyin video chiqqandan keyin men aytdimki, to'xtanglar. Qangani ikkinchi tomoni ham bor. Menimcha yechintirilmagan ko'rinib turibdi hammasi. Bunga o'xshagan fahsh narsalarni tarqatmanglar. Kim mana shu fahshning tarafini olsa dayus bo'ladi. Dayus odam tarafini oladi shunaqa narsalarni. Dedim, bu ham meni shaxsiy fikrim. Qiziqligini aytayin, bizni, ya'ni do'stlarimiz ham o'shanda meni gapimga o'zlaricha e'tiroz bildirishdi. Mana qayda qilishdi. Mehrobdan turib gapirishdi menga qarshi mana shu mavzularni. Vaqt o'tdi, kun o'tdi. 99.10dan 9% odam o'sha ayolni urib yechintirilgan ekan, voy dod bechora O'zbekistonda ichki ishlar iflos bo'lib ketgan deb turgan xalq hozirgi kunga kelganda 98% orqaga qaytdi. Deyishdi, voy deyishdi. Voy bizni tovuğimiz noto'g'ri tuxumlab qo'ygan ekan-ku deyishdi. Deyishdimi? Deyishdi. Masalan, ikkinchi tomonni yoritgan Abror endi o'sha direktorga yoki soliqchiga yoki uni tarafini olib, uni orqasidan blok qilib yurgan Siroj medialarga yoqmaydi-da, tabiiyki yoqmaydi-da. Nimaga?
Maydonda muxoliflari yo'q edi, konkurentlari yo'q edi ular. Hech kim ularga qarshi gapirmayotgan edi. Abror chiqib qarshi gapirdi ularga. Endi tabiiyki Abror yoqtirishmaydi. Qalblarida samimiyat bo'lsa chiqib tavba qilishardi. Kun.uz chiqib aytish kerak endi. Jurnalistik surishtiruv qildik, masalani bir tomoni ham bor ekan, deyish kerak. Agar qonuniy asos bo'lsa, mana shu Kun.uzdagi mana shu voqeani yoritgan jurnalistlarni ustidan ish ochilish kerak bo'ladi. Qarshi taraf odam emasmi? Ha? Sudda qatnashdim bechara qancha qarindosh urug'lari turibdi qamalganlarida. Ko'zlarida yosh. Ular bizning xalqimiz emasmi? Ha? Ular ham bolalarini ko'chaga borib qamalib keldi deb chiqarmagandir. Chiqarmagandir. 102 ga telefon bo'lsa, ular o'sha jinoyatning oldini olamiz deb yugurib kelgandir. O'sha joyda terrorist bo'lsa-chi, ustiga bomba bog'lab olgan odam bang deb portlatib yuborsa, 9 ta xodim o'ladi o'sha yerda. O'limga boryapti mabodo. Allohning tavfiqi bilan biz o'zi Bishkekka kelishimiz kerak edi, O'shga keladigan bo'lib qolib, yoki O'shga samolyotda uchamizmi yoki kunimiz to'g'ri kelmaydimi? Sud haqida eshitgan edim. Bir qancha bor advokatlar, bir ikkita odamlar taklif qildi. Keling sudga siz ham deb. Men bora olmas ekanman, 12-kuni safarimiz bor ekan dedim-u, Allohning tavfiqi o'sha kuni Andijonga kelib qo'ndik. Nonushtani qilgandan keyin 1 soat, 1,5 soatdan keyin sud. Kelinglar, o'tkazib keta qolaylik deb kirdik biz. E'tibor beringlar do'stlar. O'sha joyda suddan chiqqandan keyin qisqa, undan keyin o'tirib tahliliy bir sizlarga suhbat qilib berdim aeroportda o'tirib. Sud mana shunaqa bo'ldi dedim. Mana shu videoyimni manaman degan o'sha menga muxolif o'zidan muxolif yasab olgan jurnalistlar bo'ladimi, maktab direktori bo'ladimi? Oldiga qo'yinglarda qaysi gapi xato shuni. Sudda bo'lmagan narsani qanaqa qilib noto'g'ri yorityapti deb aytinglar. Agar noto'g'ri bo'lsa chiqib uzr so'ramagan nomard. Hech qanaqa haqorat yo'q, hech qanaqa tarafkashlik yo'q, hech kimni ayblash yo'q. Sudda nima bo'lgan bo'lsa shuni aytib berdim. Sudda advokatlar bergan savollarni, unga berilgan javoblarni, men orada ana maktab direktori tutilmasdan qat'iyat bilan javob beryapti deganim, javob bera olyapti degan ma'noda emas. Chiqib borib, "Ha, javob bera olyapman men" deyapti ana maktab direktori. Hech ham javob bermayapti. Ya'ni javob bergandek bosim o'tkazyapti. Bosim o'tkazyapti. Nimaga pulni ko'chada olmagansiz? Desa, "Men bunga javob berdim" deyapti. Tutilmayapti. Xijolat qilmayapti. Nimaga ko'chada pulni olmagansiz? Sizni birinchi etajdan ikkinchi etajga sochingizdan tortib chiqqan bo'lsa, ekspertiza chiqadi, soch yulinadi. Topildimi shu? Yo'q deyapti. Ekspertizada sizni o'zini o'ldirish uchun dori ichgani tasdiqlanmadi degan narsa chiqyapti. Unga nima deysiz? Ekspertiza soxtalashtirilgan deyapti. Bu javob berganga o'xshagan gap, javob emas bu. Javob emas, qonuniy asosi yo'q bu gaplarning. Shaxsiy da'vo xolos bu. O'zidan qahramon yasab, hozir telefon qilsam javob bera olmaydi. Nimani gaplashaman u bilan, maktab direktori bilan nimani gaplashaman men? Gaplashishlikka yaraydigan nimasi bor u xotinni? Ha? Gaplashmoqchi bo'lsa, eri bilan kelsa gaplashaman. Shunda jonlini yoqamiz. Eri o'tiradi, o'zi xohlasa soliqchi ham kelsin. Menga savollarimga javob bersin, mayli, jurnalistik surishtiruvmi? Men jurnalistman. Magistraturada jurnalistikada o'qiganman. Huquqim bor meni. Jurnalistik surishtiruv qilamiz. Mana, men ochib beraman. Soliqchi o'tiradi, direktor o'tiradi, soliq direktorning xotini o'tiradi, eri o'tiradi, soliqchining xotini o'tiradi. To'rttasini oldida gaplashamiz. Savollarim bor meni. Xalqimiz berayotgan savollar bor. Shu xalqimizning savollarini men beraman. Tayyormisizlar? Maktab direktori sizga murojaat. Tayyormisiz? Soliqchi eringiz ham keladi. Chunki eringiz ham ishtirok etgan, qaysi ma'noda? Sizni o'sha kuni ichki ishlarga olib borishganida eringiz ham olib kelishgan. O'tirasizlar, gaplashamiz. Nima demadinglar? Xalqimiz nima deylar? Ha? Faqat bir tomonni yig'lab orqasiga musiqa qo'yib bu yechintirilgan, urilgan deyapsizlar.
ana blogerlar. Biz bu tomonni ham ochib beramiz. Qani? Gaplasholmaydi deydi. Hey! Hey! Sanlarni o katta xolalaring bilan ham gaplashib kelganmiz biz. O men degan qo'liga qurol ko'tarib kelganlar bilan gaplashib kelganmiz. O Fransiyagacha quvib borganmiz. Hali yuzi yo'q galoboy parvarlarni Fransiyagacha quvib borganmiz. Fransiyada ikkita MMAchiga pul berib bizga qarshi tarpiyada qilgan paytida 3 sekundlik videoni qo'yib qo'yib, Abror qochdi desa qarsak chalyapsanlar. Abror tug'ilganidan beri qochgani yo'q, inshaalloh o'lguncha qochmaydi. O'limni quvib yurgan inson bu. Haq zohir bo'lsin deb. Gaplasholmaydi. Gaplashamanki, mazaylarni qochirib qo'yaman. Sizlar gaplasha olmaysizlar. Mana tayyorman. Siroj Media kelsin, Jahongir To'laganov kelsin, Otabek Jo'rayev kelsin, o'tiringlar hammanglar. Maktab direktori kelsin, soliqchi kelsin, maktab direktorining eri kelsin, soliqchining xotini kelsin, yuzlashtiramiz. Qonuniy asos advokatlar sudda o'zi gaplashyapti. Biz jurnalistik suhbat uyushtiramiz. Savollarim bor, javob berishsin. Sudda bo'lgan hodisalarni hech bitta joyga narsa qo'shmasdan shunday yoritib chiqsam, jazobaga tushishyapti. Shunaqa pitirchilishyapti. Mulla deyishyapti, ya'ni chala mulla deyishyapti. O'zlari to'la mullamikina, bizni chala mulla deyishyapti. Nimaga jazobaga tushishyapti? Ha? Savol, mantiqiy savol. Nimaga jazobaga tushishyapti ular? Maydonda o'zlarini konkurenti yo'q holda harakat qilishyapti. Abror chiqib, masalan, mana bu tomoni bor degani ularga yoqmayapti. O'shanga ular jazobaga tushyapti. Xalqni hissiyotiga o'ynab, orqasiga musiqa qo'yib qo'yib, bir masalani boshqacha yoritishgan edi. Men biror marta aytdimmi, o'sha ichki ishlar xodimi %100 oq deb. Urgan bo'lsa, yichintirgan bo'lsa, sun'iy shaklda sahna yaratib, ikkita begunoh erkak va xotinni zino qilayotganda ayblab video olgan bo'lsa va videoni tarqatgan bo'lsa, shu moddalar bilan ayblansin ular deb kelyapman. Haligacha aytib beryapman buni. Sudda ikkitasi ikki kishi qamaldi. Akmal Hajjayev bilan yana Rasulov degan qamaldi. Qamalgandan keyin jurnalistlar chiqib aytayaptiki, mana deyapti. Maktab direktori g'alaba qozondi deyapti. Ya'ni u yechintirilgan ekan, uni yechintirganlar qamaldi degan fonni berishdi. Chiqib gapirdimki, men uni yechintirgani uchun qamalmadi ular. Ularni qamalgani administrativ, ya'ni dokument hujjatlarda noto'g'ri qilishgan. Biz O'zbekiston qonunchiligida bir xonadonga bostirib borsangiz, ikkita erkak xotin yalang'och turgan bo'lsa, ikkalasi rozi bo'lsa, chiqib ketish kerak bo'ldi. Ular chiqib ketmagan, mana shu xatolari bo'lgan. Ular rozi bo'lgan, ikkalasi o'tirib degan narsa bo'lgan. 141-modda. Bu maktab direktori ikkita narsadan bittasini tan olish kerak holatga tushib qoldi-da hozir. Yo aytish kerak, ha biz soliqchi bilan jinsiy munosabatlarda rozilik asosida qilyapmiz. Nima haqlaring bor deb ochiq aytish kerak. Bo'ldi, hech kim bularga qaramaydi, gapirmaydi. O'zini eri, o'zini oilasi, bolalari hal qilib oladi uni. Mabodo shunaqa bo'lgan bo'lsa. Yoki bular bizga shunaqa saxta yaratgan, bular bizni urib, yechintirgan degan narsani isbotlash kerak. Ikkita bir-biriga zid narsa jamlanib qolyapti. Yo buni isbotlasa buni tan olish kerak, yo buni inkor qilsa buni isbotlash kerak. Yo deyapti-da bular. Ikkalasida ham haqmiz deyapti. U nima degani? Ham shahidman, ham tirik qolishim kerak deyapti. Shahid tirik qolmaydi. Shahid bo'lish uchun o'lish kerak. Yo shahid bo'lgin, yo tirik qolgin. Ikkalasida ham haq bo'lishing mumkin emas. Ana ularni seni yechintirganligini soliqchiga murojaat qilyapman. Soliqchi
sizni o'shalar yechintirib, o'sha erkaklik a'zoyingizga salfetkami, salafannimi kiydirib qo'yganligini isbotlab, ularni jinoiy javobgarlikka torttirishingiz kerak. Yoki aytishingiz kerakki, men O'zbekistonda, O'zbekiston qonunchiligida yashayapman. Men begona xotin bilan rozilik asosida jinsiy munosabatda bo'lishimga hech kimning haqqi yo'q deb e'tirof qilishingiz kerak. Masala to'xtaydi. Qonuniy asosini hal qiladi. Nimaga aldayapsizlar? Nimaga xalq ustidan kulyapsizlar? Xalq sizlarga maymunmi sirkda o'ynatadigan? Men sizlarga aytdim-a? Men bu masalani oxiriga boraman, mazanglar qochib qoladi. Qarshilarda ahmoq xalq o'tirgani yo'q, xalq dono bo'ladi. 4-5 ta troll bizga qarshi nimadir yozayotgan bo'lsa, kommentga qaranglar, ana Abrorga qarshi, butun xalq qarshi deb unaqa fon yaratmanglar. Abrorga xalq qarshi emas. Abrorni ko'targan bo'lsa, xalq ko'targan. Abrorni hurmat qilgan bo'lsa, xalq hurmat qilgan. Abrorni shaxsiy boyligi emas xalq. Shu xalqning ichida qo'limizdan kelgancha shunaqangi jinoyatchilarga, qo'lida qurol bor odamlarga qarshi haqiqatni aytib kelganimiz uchun xalq bizni hurmat qilyapti. Borgan joyimizda hurmatimizni joyiga qo'yyapti. Biroz keskinroq aytdim, haq bilan botil o'rtasidagi mujodalada do'stlar, qaysi tarafda turishni tanlab oling. Gapingiz bilan ham javob berasiz. Said ibn Jubayr mashhur tobiinlardan bo'lgan. Shu kishini Hajjoj olib kelib qatl qilish uchun mahkamaga tortgan paytida savollar bergan. Savollardan biri Hazrati Ali bilan Muaviya radhiyallohu anhu haqlarida nima deysan degan. Ikkalalar o'rtasida qonli jang bo'lgani haqida nima deysan deganda, u kishi aytganlarki, Alloh taolo bizni qo'limizni o'sha jangdagi qilishdan asradi. Endi tilimiz bilan ishtirok etishlikka ya'ni haqqimiz yo'q. Aralashmayman men degan. Tilim bilan aralashib javobgar bo'lmayman men degan. Qo'lim qatnashmagan-ku degan. Tilingiz bilan bu jangga aralashib qolmang. Tarafkashlik qilib qolmang. To'g'ri turing, haq tarafda turing. Uning uchun haqni bilib oling. Men bir narsaga guvoh bo'lyapman-da, bizni erkin e'tiqod ilmiy bahs maydoni degan Telegram guruhlarimiz bor. 10 ming atroflarida ya'ni taqibchilari bor, bahslar bo'lib turadi. Shu bahslarga YouTube, Facebook, Instagramlarda menga qarshi montaj qilib mana shunaqangi bahslarda noto'g'ri tomonni yoritganlarni chaqirishadi. Ular bilan bahs qilishadi. Va ming taassuf bo'lsinki, o'sha montaj qilib yurganlar, o'shanaqa ish qilib yurganlarni 99.9%ni ID'si tekshirilsa, shunaqangi Telegram botlar chiqib ketgan. Tekshirilsa, o'sha ID'da chiqqan informatsiyalarni ko'rganda yoqangiz ushlaysiz. Bizga qarshi montaj qilayotganlar aksariyati galoboylar. Galoboy guruhlarida bir sutkalik kvartira bormi, aktivmisiz, passivmisiz degan yozishmalari chiqib keladi. Abrorga qarshi bo'lgan odamlar montaj qilib shunaqangi narsa qilib yurganlar galoboylar bo'lib chiqadi. Yoki fohishalar bo'lib chiqadi. Nimaga ekan? Nimaga yoqmas kimmiz shularga desak, tagida masala boshqa masala bo'ladi. Biz fohishalikka, galoboylikka qarshi ekanligimiz ularga yoqmaydi. Masalan, boshqa tomonidan Abrorning jumlasidan xato qidirib, o'sha jumlani montaj qilib o'tirgan bo'lishadi. Shuning uchun do'stlar, masalani o'rganib, mohiyatiga yetib borib, keyin aralashing, mabodo aralashsangiz. Bo'lmasa, ehtiyot bo'ling. Bismillah. Qisqaroq gapirmoqchi edim. Masalamiz haq ahli kam bo'ladi. Haq ahlini qo'llab-quvvatlovchilar ham kam bo'ladi. Lekin haq ahli har doim g'alaba qiladi. Buni esdan chiqarmang. Haq bo'lsang yetarlar qadringga. Sabr qil, ajr bor sabringga. Sen
yolg'iz kirarsan qabringga. Unutma, o'lim bor. Unutma. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.